assalomu alaykum hurmatli urdu tili ixlosmandlari e'tiboringizda yana ibrat farzandlari loyihasi va urdu tili darsi bugun bizning 22. ikkinchi darsimiz yigirma ikkinchi darsimizda biz sizlar bilan urdu tilida ko'plik sonining yasalishi deb nomlangan mavzuni o'tamiz demak urdu tilidagi otlarga ikki grammatik son birlik va ko'plik xos ana endi biz sizlar bilan urdu tilidagi otlarda muannas hamda muzakkar jinsiga xos o'ziga xosliklarni uni yasalishini qanday qo'shimchalar olishini birma bir, -bir ko'rib chiqamiz demak muzakkar jinsidagi otlar biz birinchi bo'lib butunlay muzakkar jinsidagi otlarni keyin esa muannas jinsidagi otlarni ko'ramiz demak muzakkar jinsdagi otlar uchun birinchi qoida agar ot hoy havasga ya'ni e'tibor bering hoy havas bunda qisqa a bo'lib kelishi kerak demak otimiz qisqa aga yoki alifga cho'ziq aga tugasa bu qo'shimcha ko'plikda yoy majhulga o'zgaradi masalan demak kamra birlikda ko'plikda u kamrega o'zgaradi demak so'zimiz qisqa aga hoyhavasning qisqa a bo'lib kelishiga tugayapti va u ko'plikda kamrega o'zgarmoqda yoki bo'lmasam larka demak so'zimiz alifga tugamoqda va u ko'plikda larkega o'zgarmoqda ikkinchi qoidamiz alifga tugaydigan qarindosh urug'chilikni bildiradigan shuningdek boshqa tillardan o'zlashgan bir qator so'zlar bu qoidadan mustasno hisoblanadi ya'ni ular ko'plikda alifga tugasa ham birlikda alifga tugasa ham demak ko'plikda ular o'zgarishsiz qoladi masalan abba u ham dada ham dadalar degani dada bu ham bobo baba, ham bobolar degani mana shu yerda ahamiyat bering dada so'zi bu faqatgina ota tomonidan boboga nisbatan aytiladi keyingisi chacha amaki ham amakilar ham rehnuma bu rahbarlar ham demak va rahbar ham demakdir ya'ni birlikda de, ham uh, ko'plikda ham ushbu so'zlar o'zgarmay qolyapti demak keyingi qoidamiz agar ot birlikda anga tugasa u ko'prikda enga aylanadi masalan kunan kunven demak ushbu so'zimiz ya'ni quduq so'zimiz birlikda anga tugamoqda quduq bo'lmoqda hamda uning ko'prikdagi quduqlari en bo'ladi kunveyn keyingi qoidamiz birlikda ali uh, hoy havas ya'ni qisqa aga hamda andan boshqa qo'shimchaga tugaydigan muzakkar jinsidagi otlar ko'prikda o'zgarishsiz qoladi masalan bab ota otalar bahalu ayiq ayiqlar bhai aka yoki uka hamda aka yoki ukalar aru shaftoli va shaftolilar ham degani ana endi biz muzakkar jinsidagi otlarni tugatdik endi esa muanas jinsidagi otlarga o'tamiz demak agar ot yoy ma'rufga tugasa ko'plikda u yangi aylanadi bunda birlikdagi cho'ziq yoy ma'ruf demak qisqa ega aylanadi masalan birlikda qiz bola larki deyilsa ko'plikda u qiz bolalar larkiyan deyiladi yoki bo'lmasam birlikda kursi ya'ni stul kursi deyilsa ko'plikda u kursian bo'ladi demak larki larkiyan kursi kursian keyingi qoidamiz birlikda undosh harfga tugaydigan otlar muannas jinsidagi otlar ko'plikda en qo'shimchasiga ega bo'ladi va undosh harf to'laligicha saqlanib qoladi masalan singil birlikda behin bo'lsa singillar ko'plikda benen bo'ladi demak behin, benen ushbu so'zimizda demak muannas jinsidagi otimiz nunga tugamoqda hamda nun ham saqlanib qolib uni ketidan en qo'shilmoqda behn behneyn yoki bo'lmasam stol mez oxiri z harfiga tugamoqda va stollar mezen bo'lmoqda bunda z harfi ham saqlanib qolmoqda hamda uning ketidan en qo'shimchasi qo'shilmoqda keyingi muannas jinsiga xos uh, ko'plikdagi qoidamiz agar so'z ara tilidan kirib kelgan bo'lib ikki bo'g'indan iborat bo'lsa ko'p hollarda birinchi bo'g'ini qisqa aga yoki qisqa ega ikkinchi bo'g'ini esa cho'ziq aga tugasa ushbu so'zlar ham en qo'shimchasini oladi masalan birlikda hava ko'plikda havain bo'ladi keyingisi dava dava en yoki bo'lmasam iga g'iyza g'izaen ana endi ikkita unli yonma yon kelayotgani uchun uh -huh. ko'rib turganingizdek havada hava so'zidan keyin eni qo'shmoqchi bo'lsak bitta tish chiqarib unga hamza qo'yamiz hamza erobi biz bilamizki ikkita unli harfning yonma yon kelishi natijasida qo'yiladi demak hava havain va o'rtada bitta tishcha orttirib biz unga hamza erobini qo'yamiz xuddi mana shu holat dava davaenda ham g'iza g'izaynda ham takrorlanadi demak keyingi qoidamiz fors tilidan kirgan hamda ish qo'shimchasiga tugaydigan otlarning ko'pligi ham en qo'shimchasini qo'shish orqali yasaladi masalan ko'shish birlikda ko'shisheyn ko'plikda ko'shish ko'shisheyn demak ko'rib turganingizdek mazkur so'zimiz fors tilidan o'zlashgan hamda u ishga tugamoqda ishdan keyin ketidan en qo'ymoqdamiz ko'shish ko'shishing keyingi qoidamiz agar ot sanskrit tilidan kirgan bo'lsa yaga tugasa u ko'prikda nunug'unni o'zidan keyin oladi demak masalan birlikda kampir burha burxiaga biz nuni g'unnani qo'shib uni ko'pligini yasaymiz va kampirlar yasaladi burxea burxia chiriya chiriya guriya guria demak ko'rib turganingizdek mazkur so'zlarni ko'pligini yasash uchun biz birgina nuni g'unnani qo'shilishini qo'shilishi bilan yasayapmiz demak keyingi qoidamiz agar muanas jinsidagi ot nunig'unaga tugasa ko'plikda n qo'shimchasi qo'shiladi yuqoridagi qoidalarga ko'ra faqatgina bu yerda bitta istesno bor bu qoidamizni o'zi istesno qoida hisoblanadi demak agar otimiz nunga tugasa ko'plikda n qo'shimchasini oladi bunda so'zning oxiridagi nun tushib qoladi va yuqoridagi arab tilidan kirgan ba'zi bir so'zlarda oxirida alifga tugagandek cho'ziq a ga tugagandek bunda ham ikkita unli yonma yon kelgani uchun biz bitta tish orttiramiz va unga hamza erobini qo'yamiz masalan ma ona degani onalar maen buhum ya'ni qosh degani buhuen ko'rib turganingizdek mazkur so'zlarimizda nunig'unni tushib qolmoqda hamda unga en qo'shimchasi qo'shilmoqda ikkita unga yonma yon kelib qolgani uchun bu so'zlarimizda ham biz bir bitta tishni orttirib hamza erobini qo'yamiz ana endi hurmatli urdu tiri ixlosmandlari sizlarga vazifa mana shu keltirilgan uchta jumlani urdu tiliga o'tgan darsni ham qaytargan holatda tarjima qilishingiz kerak bo'ladi demak manavi qizlar opa singil emas dugonalardir mana yani tüke, bu ku'rsilar hammasi band anavi ikkitasi esa bo'sh dadam va oyim shu yerdalar buvim va buvam esa anavi yerda ana endi odatdagidek darsimizni urdu tilida yangi so'zlarni yodlash bilan ya'ni lug'at bilan tugatamiz demak urdu tilida qo'l hadh degani ko'z esa anq degani demak ko'z ang bu muannas jinsda bo'lgani uchun ko'zlar anen Ankein. demak urdu tilda erkak mart degani ayol esa o'rat degani rasm tasvir degan. demak o'zbek tilida ham rasmni tasvir deb at atashimiz mumkin bu o'zbek tili bilan o'xshash so'z ana endi urdu tilida biroz degani zara zara aziz urdu tili ixlosmandlari shu bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi sizning vazifangiz bugungi darsni yaxshilab o'zlashtirish mustahkamlash har bir qoidani yaxshilab o'qish tushunib olish yangi so'zlarni yodlash hamda muannas jinsida qanday muzakkar jinsida qanday ko'plik soni yasalishini yaxshilab tushunib olishdan iborat keyingi darslarimizda ko'rishguncha xudo hafiz deb qolamiz